Assalomu alaykum futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikka like bosayotgan barcha obunachilarimiz va tomoshabinlarimizga o'z minnatdorchiligimni bildirgan holda bugungi dasturimizni boshladik. Rasman Tiago Silva Chelsea a'zosiga aylandi. Kecha Paris Saint-Germain bilan xayrlashgan Tiago Silva bugun Chelsea bilan shartnoma imzoladi. Tomonlar 1 yillik shartnoma imzolashdi. Shuningdek, uni yana 1 yilga uzaytirish imkoniyati ham ko'zda tutilgan. Men Chelsea safiga qo'shilganimdan xursandman. Frank Lampard jamoasining a'zosiga aylanganimdan baxtliman. Bu jamoaga sovrinlar yutishda yordam berish uchun keldim. Tez orada ko'rishguncha Chelsea muxlislari. Stamford Bridge maydoniga chiqishni intizorlik bilan kutaman, dedi Silva. Ma'lumotlarga qaraganda Tiago Silva Chelsea safida 10 million euro miqdorida yillik maosh oladi. Eslatib o'tamiz, kommentariyada yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Messi Guardiolaga pul muhim emas, men Manchester City'da o'ynashni xohlayman. Barcelona hujumchisi Lionel Messi faoliyatini Manchester City'da davom ettirmoqchi. Jurnalist Veronika Brunatining xabar qilishicha, argentinalik futbolchi shaharliklar ustozi Jose Guardiolaga qo'ng'iroq qilgan va uning jamoasiga o'tish istagida ekanini aytgan. Pul muammo emas, men Manchester City'da o'ynashni istayman, degan Messi Guardiola bilan bo'lgan suhbatda. Ta'kidlanishicha, futbolchi raqobatdosh jamoaga o'tish va sovrinlar uchun kurashishni istamoqda, biroq o'z kelajagini ortiq Barcelona bilan qurmoqchi emas. Brunatining yozishicha, shaharliklar Messiga 2+1 ko'rinishdagi shartnoma taklif qiladi. Shuningdek, City kelishuvga braziliyalik hujumchi Gabriel Jesusni qo'shish niyatida. Avvalroq Manchester City Messi bilan shaxsiy shartnoma borasida deyarli kelishuvga erishgani va transfer uchun 100 million euroga qo'shib 3 nafar futbolchisini taklif qilishi xabar qilingandi. Ronaldo Juventus muxlislariga murojaat qildi. Turinning Juventus klubi futbolchisi Cristiano Ronaldo Instagramdagi sahifasida jamoa muxlislariga murojaat qildi va yangi mavsumda tayyorgarlik haqida ta'sirli so'zlarni yozdi. Bian Conri bilan yangi 3-chi mavsumga tayyorlanar ekanman, kayfiyatim, ishtiyoqim har doimgidan baland ekanligini his qilmoqdaman. Juventusdagilar va jamoadoshlarim bilan Italiyani, Yevropa va dunyoni zabt etish yo'lida ishlashda davom etamiz. Rekordlarni yangilash, sovrinlarni yutish, har doimgidan yaxshiroq bo'lishga intilishda, oldimda muammolar chiqsa ham, barchasiga ulgurishga harakat qilishda davom etaman. Har yangi yil muxlislarni xursand qilish va yangi sarguzashtlar uchun imkon degani. Juventus tarixining bir qismi bo'lish, unda o'z nomimni yozishda davom etaman. Biz Juventusmiz, biz chempionlarmiz, biz kuchliroq bo'lib qaytdik, o'z kuchimizga ishonamiz. Biz birgamiz oxirgacha, deb yozdi Ronaldo Instagramdagi sahifasida. Koman Messi chiqishtirmagan futbolchini katta yulduzga aylantiradi. O'tgan yil Atletikodan Barselonaga 120 million euro evaziga ko'chib o'tgan Antoine Grizman jamoaga kirishib keta olmagan uchun kutilgan natijalarga erisha olmadi. Aksariyat mutaxassislar jamoa sardori ichki raqobatda Luis Suaresga yon bosgani Grizmanga salbiy ta'sir qilganini ta'kidlamoqda. Vaziyatni to'g'ri baholagan fransiyalik hujumchi hatto mavsum yakunlanmay turib, Kataloniyadan ketish yo'llarini izlayotgan edi. Endi vaziyat o'zgardi. Ma'lumotlarga qaraganda yangi bosh murabbiy Ronald Koman uni ketish fikridan qaytargan. Niderlandiyalik mutaxassis tez kunlarda boshlanadigan La Liga bahslarida Griezmannga ko'proq imkoniyat bermoqchi bo'lyapti. Benfica Real hujumchisi bilan shartnoma imzolaydi. Madridning Real klubi hujumchisi Mariano Dias tez orada Benfica tarkibiga borib qo'shiladi. Bu haqda Portugaliya matbuoti yozmoqda. Tomonlar Mariano transferi borasida kelishuvga erishgan. Benfica hujumchini sotib olish huquqi bilan ijaraga oladi. Benfica futbolchi bilan maosh borasida kelishib olmoqchi. Portugaliyaliklar Diasga Realdagi singari 4,5 million euro maosh to'lashga tayyor emas. Sky Sport Neymar PSG'dan Messi'ni sotib olishni so'ragan. Fransiyaning PSG klubi hujumchisi Neymar o'z jamoasida Lionel Messi'ni ko'rmoqchi. Bu haqda Sky Sport jurnalisti yozmoqda. Jurnalistning yozishicha, Neymar Parij klubi rahbariyatidan Messi'ni sotib olishni iltimos qilgan. Biroq Fransiya ommaviy axborot vositalari PSG Messi'ni sotib olish haqida o'ylamayotganligi haqida yozmoqda. Ba'zi nashrlar esa PSG Messi'ga Barcelona va Manchester City'dan ham ko'proq maosh taklif qilganini ma'lum qilgan.
Ma'lumot uchun Messi Barselonada 29 million euroga yaqin maosh oladi. Neymarga esa PSG yiliga 37 million euroga yaqin pul to'laydi. Taqqoslash uchun Cristiano Ronaldoning Juventusdagi yillik maoshi 31 million euroni tashkil qiladi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.